Do'stlarim, hozirgi videomiz anchadan beri ko'rsatmay qo'ygan edim. Mana bunaqa chiroyli oshxona mebellarini narxlari bilan tanishtirib chiqamiz. Ayniqsa buni materiali qanaqa, stilistikasi qanaqa va bu oshxona mebellari yana nimalarga ega ekanligini sizlarga ko'rsatib beramiz. Bundan tashqari, do'stlarim, qarilar xuddi oshxona mebeli ishlayotganda qilib qo'yib qo'yishgan. Mana shunaqa oshxona mebeli, ya'ni gaz plitasi bilan birgalikda narxi necha pul bo'ladi, ko'rsatamiz. Barnes stoykasi turibdi. Ko'rapsiz. Ishonasizmi? Mana shu yerdan bu yog'i tekinga ekan. Videorolikni oxirigacha tomosha qilingi. Mana shu Barnes stoykani tekinga beraman degan joyi bor. Buning uchun siz oxirigacha tomosha qilsangiz, bilasiz, informatsiyaga ega bo'lasiz. Qaytgancha azizlar, qaranglar, mana bu yerda oshxona mebeli ko'ryapsiz. Kuxni garnitura 1 metr, ya'ni 1 pagona metri 900 ming so'm. Bundan 900 ming so'm, 1 million so'm, 1 million 100, 1 million 200 qilib biz oshxona mebeli narxlarini tanishtirib chiqaramiz va yana mana bunaqalari ham bor. Bundan tashqari bu yerda oshxona mebellari juda ham ko'p. Biz sizlarga yana informatsiya beramiz. Ya'ni shunaqa garnitura olayotganda nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida ham tushuntiramiz. Demak, videorolik zo'r bo'ladi. Men adres bilan tanishtiraman. Adres Andijon shahri, Jahon bozori. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizlarga malol kelmasa, qiyin bo'lmasa, bittadan like bosib qo'yinglar, chunki videorolik bizdan, uni qo'llab-quvvatlash esa sizlardan. Biz esa videorolikni boshladik. Alisher, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, ustabaga yaxshi yetib kelyapsizmi? Sizlar yaxshimi aka? Zo'rmisiz? Rahmat, Allohga shukr aka. Qarang, siz oshxona mebellari, kuxna garnituralarini yasaysiz. Mana hozir arzonidan boshlaymiz-da, ketaveramiz. Mana bundoq qilib, yana boshqa joylarda ham bor-a, unda ko'ramiz. Bor, xolos aka. Video davomida sekin olib bora olamiz aka. Chiroyli ishlarimizni. Gap yo'q. Eng arzoni qaysi hozir? Eng arzoni mana bu ishlarimiz metri 900 ming so'mda. 900 ming so'm mana shuni. Uzunligi 1.5 metr, bo'yiga 1.95. Ha. Do'stlar, mana shu nimadan yasalgan? Laminatdan yasalgan. Laminat. Mana. Laminatdan yasalgan. O, vakuumli ekan bu ham. Vakuumli aka. Orqalari 16 dilada ishlangan. Demak, mana shu kuxni nima deydi? Garnitura narxi 900 ming so'm ekan, 1 metri. Demak, 1.5 metr bo'lsa 1 million 350 ming so'm. 1 million 350 ming so'm bo'ladi. Mo'ykasi qo'ysa ham bo'laradi bu yoqqa. Bu yoqqa mo'ykasi bor, bu yoqqa tortmalari bor. Men ilojini barcha arzonroq joylardan ham chiqarishga harakat qilaman. Shuning uchun mana 1 million so'mdan 900 ming so'mdan arzon ekan. Keyingisi ham xuddi shunaqa narx. Xuddi shunday narx. Bunda ham mo'yka qo'yadigan joylari bor. Mo'yka qo'yadigan joylari bor. Bu yerlar vaqtimizda 06 dilada ishlangan bu yerlar ham. Yaxshi, zo'r, mana arzoni. Endi qaysini ko'ramiz? Ko'tarilib boramiz. Birdan sizga qimmatini ko'rmaymiz, chunki hammani xohishini bajaramiz, bir chekka. Endi mana bu ishimizni ko'ramiz. Metri 1 million so'mdan, 1 pagon metri. 1 million so'mdan. Qonniga kafel yopishtirilgan. Bo'yi 2 metr. Bo'yi 2 metr. 1 pagon metri qaytaravering. 1 pagon metri 1 million so'm. 1 million so'mdan ekan. Bo'yiga 900. Mo'ykasi o'ngga yoki chapga tushadiganlarga o'ngga desa o'ngga mo'yka tushadi, chapga desa chapga ham mo'yka tushadi. Tortmalari bor, tortmalari. Mana bu yerlarga bir nima qo'yib berasizlarmi? Tish bu yerlar knopkalari bor, yopishtirib beramiz. Ha, yopishtir, samarasi urilgan degan yerga. Knopkalari bor. Bularda ham bu yerlari vakuumda ishlangan. 1 million so'm. 1 pagon metri. Hozir bu necha metr? 1.5 metrmi? 1.70. 1.70. 1 million 700 ming so'm degan. 1 million 700 ming so'm. Mana sizga 1 million 700 ming so'mga chiroyli ko'rinishini qarang, mana bu ranglarini. Go'zal ishlatsa bo'ladi. Uyda qiynalgan ba'zi bir oilalar bor, to'g'ri. Pagonometri 3 million, 4 million so'mlik ham bor, lekin mana bu 1 million 700 ming so'm ekan. Shundoq 1 metri 70 santimetr. Yondagisi qanaqa? Endi bu ishimizga keladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'm bir pagonometri. 1 million 200 ming so'm. Buni eng asosiysi MDF'da ishlangan, devokirasi sepilgan. Ertaga sarg'ayib, qorayib, boshqa bo'lishi yo'q. Qorayib ketmaydi? Yo'q, sarg'aymaydi. Devokirasi ishlatilgan. MDF. MDF. Bunda ham o'ngga yoki chapga mo'yka tushadi. Ochadigan joylari pirajka qolib ketgan ekan. Eng asosiy chekalari zavodskoy kromkada ishlangan. Hali kromka deydimi? Kromkasi zavodskoy kromkada ishlangan. A, bu zavodskoy a? Zavodskoy kromkada. Ko'chib ketmaydi deganda bu. Bulardan orqasi 06 dollarda ishlangan. Mana 1 million 200 ming so'mga ko'chib ketmaydigan zavodskoy kromkali ochilib yopiladigan bufetlarini, tortmalarini ko'rdingiz, narxi aytildi. Hop, 1.5 metr bo'lsa, 1.5 metr ko'paytirasiz 1 million 200 ming so'mga. Biz 900 ming so'mdan boshladik-da, 1 million so'm.
1 200 000 so'm. Bular ham shu 1 200 000 so'm bu ham. Gap yo'q. Yetkazib berish qanaqa bo'ladi? Yetkazib berish endi kelishiladi-da. Kelishiladi arzoniga. Kelishiladi. Xudo xolasa kelishamiz. Xo'p, teskari bo'lsa bular ham bu tarafdan kun tushib qolyapti. Xo'p, endi bunimiz aytildi. Endi bunimiz ham shunaqa 1 200 000 so'm. 1 200 000 so'm. Narxi? Narxi 1 200 000 so'm bir xil. Rangida farqi bor. Rangida farq bor ekan. Endi kimgadir seri, kimgadir maloshli. Kerak bo'lsa boshqacha rangni ham qilib berasizlar. Boshqacha rangni ham qilib beraveramiz. Bularda hammasi zavodsko kromkad ishlangan chekalar. Ha, aytgancha do'stlar, qaranglar, bu inson faqatgina shunaqa tayyor narsani, ya'ni sexdan kelib tayyor qilib shu yerda sotib o'tirmaydi. Uylarga borib, o'zingizdan borib o'lchab berasiz. Tayyorlab ham beraveramiz, dizayn ham chiqarib beraveramiz. O'lchagani borasizlar. O'lchagani boramiz. O'lchagani borib santimetr santimetrga qo'yib tayyorlab berasiz. Tayyorlab beramiz. Zo'r. Ya'ni kuxinni, nabir kuxinni garnitura shu oshxona mebelini yasatmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomorga telefon qilaverasiz. Mana bu ham bir xil menda. Bir xil aka. Bir xil. Bu ham bir xil manimcha. Mana bu chi, mana bu. Bunimiz akril materialda ishlangan. Akril mana. Qayerdagi akril? Buni akril Kashtan firma. Kashtan firma. Kashtan firma akrilimiz. Zo'r. Buni uzunligi 2 metr. 2 metr. 1 100 000 so'mdan bu metr. 1 100 000 so'm. 1 100 000 so'm. Demak 900 000 so'm, 1 000 000 so'm, 1 100 000 so'm, 1 200 000 so'mli kuxinni garnituralarni ko'rib chiqyapmizda mana hozir 1 100 000 so'm ekan 1 metri. Bulardan orqasi 06 da ishlangan. Tortmalari bor. Aha. Xo'p, o'ngga chapga mo'kasi tushadi. Zo'r. Xohlaganlarga. Zo'r. Qarang, o'lchab borgan, o'lchab kelasiz-ku uy, ha, tayyorlash uchun. Necha kunda tayyorlab berasizlar? Ochig'ini ayting. Aka 10-15 kun hisobini olamiz. Shu 10-15 kun ichida qo'yib beramiz. Ishiga qarabda endi. Ishiga qarab. Endi kattasi bo'lishi mumkin, kichigi bo'lishi mumkin. O'shanda 10 kundan 15 kungacha 15 kungacha hisobini olamiz. Kichiroq ish bo'lsa 10 kun deganiga. 10 kun. A, deganlarga huquqna bo'lsa, ha, endi ularni xudo xohlasa, birini seriyaga qo'yib tayyorlaymiz. Mana bular qanaqa? Bularni metri 900 ming so'mdan. 900 ming so'mdan. Mana bor ekan 900 ming so'mdan. Bularchi? Bularning metri 1.5 million so'm. 1.5 million so'mdan. Yaxshiroq tanishtiring. Endi hozir biz qimmatroq. Endi 1.5 million so'mdan keladigan bo'lsa, chekalari fondi zavodsko kromkada ishlangan. Eshiklarigacha zavodsko kromkada ishlangan. Tevada plafonlari bor, 3 xil yoradi. Plafonlari bor, ya'ni chiroqlari bor, LED chiroqlari. Stalishnisi qalinroq ekan. Qalinroqidan stalishnisi qalinroqidan. Xo'p, ikkita mana bu yerda eshigi bor. Endi bitta bufetga mana bu portfolari bor. Duxobga tushadi. Tevasiga gaz tushadi. Bu yerga moni kesib olsa, vitichka ham tusha oladi. Duxovka yoki haligi nima deydi? Mikrovalnovka. Mikrovalnovka tushadi. Haligi pech bor o'shanda. Olasiz haligi ovqat qizdiradiganda. Xo'p, demak bu 1.5 million so'm, 2 metrmi bu? Yo'q, 240. 240 ni 1.5 million so'mga ko'paytirsak, mana shuni narxi kelib chiqadi. Hozir bizda vaqt yetishmaydi uni ko'paytirishga. Xo'p, endi buni ham narxi 1.5 million so'm. 1.5 million so'm. Bunda ham plafon bor. Chekalar zavodsko kromkada ishlangan. Eng asosiysi qonli kafelda ishlangan. Mana shu kafelga ketadi. Kafel bostirib yurmaydi. Kafel bilan ketadi demoq. Kafellar bilan ketadi, hamma yo'q. Delicious test. Shirin tam. Xo'p. Bu qancha dedingiz? 1.5 million so'm, metri 1.5 million. 1.5 million so'm. Zo'r, mana bu yerga moyka, rakvina uchun o'zi kesib tayyor qilib qo'yish. Tayyor qilib qo'yganmiz. O'zingizdan bo'lmaydi. Lekin arzonroq qilib bersangiz. Mo'ykasi ham o'zimizdan bo'ladi. Bo'ladimi o'zingizdan? Mo'ykasi ham o'zimizdan bo'ladi. O, boshqa tutdan yopib ochingchi ana. Ajoyib ekan. Ana. Ana do'stlar. Zo'r. Endi har bir eshigini ochib yopmaymiz-a, olganingizda yoki kiyganingizda ko'rasiz. Xo'p, mana bu qancha bu? Bular ham 1.5 million so'mdan, 1.5 million. Bir xil ikkovi. Bir xil. Ana u ham 1.5 million so'mmi yoki arzonroqmi bu? Yo, 1.5 million so'm. Bularda ham qonida kafel bor. Zavodsko kromkada ishlangan. Hamma yo'q, zavodsko kromkada ishlangan. Bu yoqqa mo'yka tushadi, duxobga tushadi, gaz vitichkaga joy tashlab ketilgan. Gazda gazga moslab kafel ham bosilgan. Zo'r, do'stlar, shu yerda bitta gap aytib o'tishim kerak. Alisher bilan biz kelishib oldik, bo'ladigan narxini aytasiz. Ya'ni mana shu 1.5 million so'm, 1 800 000 kami bor, 1 600 000 kami bor demaysiz. Aniq konkret narxini ichib bilsam, 1.5 million so'm deyishdi endi videodan oldin. Xuddi shu narxlarni aytib beryapti. Ya'ni nima deydi? Bo'ladigan narxni aytasiz. Bo'ladigan narx. Yoki 1.5 million so'mdan ozgina tushib berasizmi? Yo'q, bo'ladigan narx. Oxirgi narx, xudo xolasa. Xo'p, 1.5 million so'm.
Demek 240 mı bu? 240. 240 ko'paytirilgan 1.5 million so'm shuni narxi o'zi tayyor bo'ladi. Endi biz mana bu MDF'dan bu. Bu laminatdan. Laminatdan. Oh, qarang chiroyli ekan. Go'zal. Ranglari o'ziga zo'r uyg'unlashgan mana bu mokri qora bilan oq rangi. I tepasi ham mokri qora ketyapti. Xo'p, laminat qanaqa laminat bu? Bu o'rus zasko laminat, o'rus laminat. O'rusdanikimi? Rossiyaniki bu. Ha. Kachasi varsin, o'zimiz laminatlarga qaraganda kuchliroq bo'ladi bu. Mana eshiklarni ochib tashlaymiz. Keyin bekitib tashlaymiz mana bu yerga. Bu yerlarga bo'ylasa qo'ysa bo'ladi. Mini xalodilnikni sal kattaroqini qo'yishingiz mumkin. Xalodilnik qo'yish mumkin, gaz balon qo'yish mumkin. Gaz balon apasini yo'q, mayli agar istasangiz qo'yasiz. Tevasiga Ariston yoki boshqa gazli narsalarni joylab kelsa ham bo'ladi. 5 litrli Ariston zo'r tushadi, manikida bor 5 litrli. Xo'p, endi xo'p. Mana bu yerga tayyor qilib kesib qo'yibdi. Qo'shib berasizlarmi? Mokiga gazga tesh bergan. Mokasini qo'shib beramiz. Gazni. Gazini o'zi arzonroq bermaysizlar. Gaz sizlarga ko'pchilik gaz arzonroq sotadi, chunki sizlar bitta ketmaysizlar, ko'p olasizlar. To'g'ri. Gazni olmoqchi bo'lsangiz, mebelni gazni. Mana shunaqa ustalarni o'ziga aytsangiz, arzonroq qilib olib kelib berishadi. Sababi bular 10 ta olishadi, shuni hisobiga bularga bari 20 bo'ladi. Xo'p, stolichni siz qanaqa buni? Zasko Ya chiroylisdan yaxshisidanmi? Yaxshisida. Kelinchalar bir shoshilib qaynoq turgan choynani yoki qozonni shuna qo'yib qo'yishadi. Nima bo'ladi o'shanda? Hech narsa bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Chunki ichida puxi ham bor, bu suv tortmaydi ham puxi ham bor. Yaqinroq olib kelib ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Ko'rsatamiz mana. Ko'k puxi bor ichida. Puxi bor ekanda. Xo'p, endi yana suvga ham yaxshi ekanda. Suvga hamma yoqqa chidamli. Shib ketmas ekan. 4 santimetr o'zi. Mana shu yerda men o'zim bitta maslahat berib qo'yay. Agar mabodo mana bu yerlar ishlayotgan bo'lsa uyingizdagi, siz mana bu yerni germetikani yaxshilab qilingda, keyin rakvini moykani qo'yishdan oldin qo'ygandan keyin chekkalarini erinmasdan tiqib chiqing. Shunda umuman ishlamaydi, chunki mana bu yerdan kiradi. Mana bu yerdan kirsa bu ham ishadi. Xo'p, endi bu nechi bilindi? Buni metri 1.800.000 so'm. 1.800.000 so'm. 1.800.000. 1 metri. Ya'ni 1 metri. Mana shundoq. Pagonometr degani bular boshdan oxirgacha hisoblanadi. Boshdan oxirgacha pagonometr. Nech metr o'zi bu? 3 metr bunimiz. Yo, 3 metr bunaqasiga. Bo'yigacha. Bo'yiga 240. 240 3 metr 1.800.000 so'm. 1.800.000 so'mni ko'paytirasiz 3 metrga. Endi asosiy joylari zavodskoy kromkada ishlangan. Endi ko'pchilik so'radi, kromkasi qanaqa? Qanaqa monka qo'yib berasiz deydi. Monkasidan nejaviki monka qo'yib beramiz. Bulari duxobga tushmaydi, tortmada ishlangan. Endi kimgadir haligi duxobga yo'q, boshqa yerda ishlataman deganlarga tortmada ishlangan. Bundaqa tushargan. Mana bu yerdan ko'rsataman mana. Zo'r. Plafonlar 3 xil yonadi. Haligi plafonlarni montajini qo'yganda 3 xil yonadi. Montaj qilib berasizlarmi o'zingizni? Yo'q, montajini elektrik qiladimi? Elektrik qiladi. Chunki bu 3 xil yonatdi. Tushunarli. Endi hozir qarang, Alisher, biz hozir bu yerdagilarni hammasini ko'rib chiqdik. Endi nimani ko'ramiz? Endi mana bu ishimizni ko'ramiz. Mana bu ishni ko'ramiz, ha? Ha, bu katta ish turgan ikkinchi. Mana buni qarang, mana buni. Hop, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta LED chiroqlari bor ekan. Har xil rangda yonadigan qilib olsangiz bo'ladi, elektrik atsangiz. Hop. Stolichnisasi qanaqa buni? Stolichnisasi zavodskoy kedr. Kedr mana. Kedr. 4 santimetrlik. Suv inmaydi. Yo'q. Ya'ni suv. Bundan puxi bor ichida. Suvda ishib ketmas ekan. Suvni sirg'antiravar ekan. Eshiklarni ochib tashlaysiz, ochib yopib. Mana. Yopiring anaqasini. Ochib yopib. Zo'r tepalari ham shunaqa, nima deydi? Mana. Petlalari qanaqa yaxshimi? Ana petlalar, oshmoshalarimizni hozir bulalar tamah deymiz hozir. Endi hozir bunga moyka smesitil bilan turibdi. Sovun gel uchun mana. Mana bu sabzavotlar uchun bir narsani ushlab qolish uchun i mana bu bir narsalarni ilib qo'yish uchun turibdi. Sochiqlar. Sochiqlarga. Ana bu yer nima uchun qilingan? Barni stoki uchun qilingan. O, ana barni stoki. Zo'r mana. Gap yo'q. Bitta tepada ham bor ekan, o'sha 6 ta shular. Xo'p, do'stim, endi yana nimalar bor buni? Pagonometrga keladigan bo'lsa, pagonometrga. Xo'sh. Buni pagonometrga keladi, 2.300.000 so'mdan tayyorlab beramiz. 2.300.000 so'm. Bu yerda gazli balonga joy tashab ketganmiz.
Tevasida Aristonga joy tashlab ketganmiz. Ariston. O'n polkalar deb tashlasa Ariston. Ha, polkalar olib tashlasa Aristonga joy tashlab ketganmiz. Oshmoshlariga keladigan bo'lsak, oshmoshlari vakuumda ishlangan. O, bu yerga vitichkaga joy tashlab ketganmiz, gazga tashlab ketganmiz, duxobkaga. Hop, endi buni bonuslari bormi deydiganlarga moykasini, moykasi. Ichida tushurkasi bor. Hamda musur paqirini bonus qilib beramiz. Ha, mana musur axlat uchun chelak turibdi. Ochganingizda, mana buni ochganingizda ochiladi uje avtomatikki qopqog'i bilan birga. Mana bu yerda tarelkalarni terib qo'yganingizda suv silqib pastga tomib turadi. Mana buni sug'urib tutib tashlaysiz. Musur. Xo'p, yana bonusi yo'qmi deydiganlarga qoshiqdonlari, alohida latoylari bor, cho'mich uchun, qoshiq uchun. Boshqa narsalar uchun latoylari bor. Eng asosiy. Endi puli qancha buni bir pogonometri? Bir pogonometri 2.300.000 so'mdan. 2.300.000 so'm. Bo'yi necha bo'ladi? Bo'yi 2.45. 2.45 bo'yi, uzunligi 3 metr. 3 metr. Zo'r. Alisher, mana bo'yi 2.45, 3 metr. Bir pogonometri 2.300.000 so'm. 3 metr, ya'ni 3 metrga ko'paytirasiz. 2.300.000 so'm bo'ladi. Oshmoshlariga yosh bolalar bo'lsa, pastda osili boshga bo'ladigan bo'lsa, endi men 75 kiloman o'zim. Qani, bir ko'raylikchi. Ana, to'xtang, yana shuni o'tiring, mana endi oyoqni o'zing. Ko'rdinglarmi do'stlar? Bemalol, bemalol yosh bolalar osilib, osilib yuraveradi. Pastga polka qilmaydigan, quvunning ichida ko'p pastga polka qilmaydigan deydiganlarga pastiga polka ham qilib ketganmiz. Zo'r, endi nima qildik? Endi nimani ko'ramiz endi? Endi boshqa ishlarimiz ham bor, bir aylanib ko'raveramiz. Ketdik. Do'stlar, qaringlar, mana buni rangini bu tarafiga o'tdik. Rangi zo'ra, juda ham go'zal. Qarang, qarang, bu qanaqa material bu? Akril material. Akrilmi? Chekalari zasko kromkada ishlangan. Oshmoshlari vakuum. U ana chekkasini ochib ko'ringchi. Bu yerga sushulka tushadi. Ko'taring. O, ana zo'r gap yo'q. Xo'p, bo'yi va anaqasi, yana. Uzunligi 240, bo'yiga 205. 205. Tevasida krovka plafonlari bor. 3 xil yonadi. 3 xil yonadi. Puli qancha buni bir pogonometri? Bir pogonometri 1.5 million so'mdan. 1.5 million so'm. Vitichkaga joy tashlab ketganmiz. Duxobkaga, tevasiga panelli gazga joy tashlab ketganmiz. Xo'p, sochiq iladigan mishilkalarigacha bor. Bor. Orqalarini kafel qilib berganmiz. Kafel qilib bergansizlar 1.5 million so'm. 2.40 bo'lsa, 2.40 dan 1.5 million so'm ko'paytirasiz. Agar sizni joyingiz bundan ham uzunroq bo'lsa, yasab berishadi. Xuddi shunaqa rangdan tepasidagi led chiroqlari turibdi, yana qo'shiladi. Bu ham xuddi shunaqa narxi. Endi bunisi 270lik. 270lik uzunroq. Siz oldiga boravering. Mo'ykasi bor. Bu yerga sushulkasi bor. Sushulkasi bor. Xo'p, vitichkaga joy tashlab ketganmiz, gazga, duxobkaga. Eng asosiysi orqasiga kafel emas, granit bosilgan. Ha, granit. Granit. Buni narxi necha bo'ldi? Buni narxi 1 million 750 ming so'm. 1 million 750 ming so'm ekan, lekin menga 1 million 750 ming so'm emas, menga 1.5 million so'm bilan yomon yo'qdi, lekin. Ehtimol bu menga buni tsveti, ya'ni rangi tortib ketyapti, lekin bu ham zo'r, mana yaqinlashtirib ko'ramiz. Yaxshi, zo'r. Xo'p, do'stim, endi mana bu yerda xuddi kak oshxonada singari ishlatilayotgandek odamda his tug'i uyg'otadigan holatda mana bunaqa gaz plitalari bilan turibdi oshxona mebel, hatto barniz stoykasi ham bor ekan. Siz o'ting. Xo'p, tanishtiring. Akrilmi, qanaqa laminatmi? Materiali akril. Akril. Bu yerga gaz balonga xohlasa mini xalodilnik, muzlatkichga. Tevasiga Ariston tushadi. Ariston. Xo'p, polkalari ham ikkita qo'yilgan, 3 qavat. Ikkita qo'yilgan. Xo'p, gazini ham ko'p qo'yganmiz. Xo'p, vitichkasi yo'q. Endi uyda o'rnataman deydiganlarga gaz bilan vitichkasini olib bersa, o'rnatib tayyorlab bera olamiz. Demak, gaz bilan vitichka zakaz beruvchini cho'ntagidan bo'ladi. Keling, shuni agar siz qiladigan bo'lsangiz, sababi siz ko'proq sotib olasiz, ha? Ha, ko'proq. Bir dona olsa, yil umr davomida 2 dona olsa, siz bir donasiga 10 tonna olishingiz mumkin. Sizga arzonroq beradi. Sizga arzonroq beradi. O'zlari olib keling deydigan bo'lsa, olib ham bora olamiz.
Agar o'zlarda bo'lsa, qo'yib berasiz. Bo'lmasa, olib keling desa, olib kelib berasiz. Azoratlar boshqa joyga nisbatan. Moykalari bor. Moyka. Bu qo'shiladi, bu? Yo'q, moykasi, sushulkasi. Xo'p, barni stoykasini bonus qilib beramiz. Yo'q, hozir barni stoyka, faqat mana stoyka emas. Qarang, buni to'xtab turing. Razmeri necha edi? 5.20 bu yergacha. 5.20. Endi buni bu yog'i bonus. Barni stoykasigacha. Qaranglar, mana bu bonus degani sovg'a degani. Mana ikkita eshik ochiladi. Qarang, mana shu yerdan bu yog'i hamda ikkita led chirog'i hamda mana bu stoyka. Tekinga sovg'a sizga ekan. Siz mana shu yerdan shu kargosi bor. Bu yerda kargosi bor. Kargosiga pulini qo'shib beraman deydiganlarga qo'shib bera olamiz, qo'yib bera olamiz. A, bu pullikmi? Pullik. Qo'shib bera olamiz. Xo'p, buni bir pagonometri shundan necha pul? 2.400.000 so'mdan. 2.400.000 so'm. Yana eslatib o'taman, 5.20 bu. 5.20. 5.20. 5 m 20 cm mana shu yergacha kelar ekan, ya'ni mana shunday hisoblanadi. Xo'p, bu yog'i sizga bonus ko'tar ekan tekinga. Buning uchun pul olishmasa ekan, ana shu yerni screen qo'ling. Mana bu yerga pul to'lar ekansiz. Faqat gaz plita hamda vetishkaga qo'shimcha olinadi. Agar o'zlari olib kelishsa, arzonroq qilib olib kelishadi. Zo'r. Xo'p, demak, endi biz nimani ko'ramiz endi? Bu yoqda ham ishlarimiz bor, bularni ham ko'ramiz. Mana bu rang ham zo'r ekan, qarang. Zerikib qolmadinglarmi, do'stlar? Qaranglar, sizlarga ko'rsatib farqlanadi. Xo'p, 2.5 bularni ham bo'yiga. Moykasini qo'yib bera olamiz. Moykasi sizlarning cho'ntagingizda. Sizlarning moykasini qo'yib bera olamiz. A, o'zi nimadan tayyorlangan? Bu rossiyskiy laminatdan tayyorlangan. Rossiyskiy laminatdan. Zavodskoy stalisisi, qonunlari kafel. Yosh bo'lishiga qaramasdan ishlari chiroyli. Suv shulkasi ham bor. Moyka suv shulkasini qo'yib bera olamiz. Necha pul bu? 1.5 million so'mdan, metri 1.5 million so'mdan. Siz doim yaqinroq turaring, chunki bu yoqqa o'tib olsangiz kadrga yaxshi tushmas ekansiz. Xo'p, tushunali. Endi biz mevalistan bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana mevali banan. Qulupnay. Uzunligi 2.40. Bo'yiga 1.95. 1.95. Bular o'rtasi ponni eshik ishlangan hammasi. Bir qancha tarelka kosalar qilib ketadigan. Vaqtim shanlikda. Chekalar zasko kromka ishlangan ponni. Moykalariga o'nga deydiganga o'nga, chapga deydiganga bu chapga moyka qo'yib beramiz. O'rtasida tortmasi ham bor. Bu qancha bir pagonometri? Pagonometri 1.200.000 so'm. 1.200.000 so'm ekan bir pagonometri. Xo'p, do'stlar, qaranglar. Endi mana bulardan narigi taraflarda ko'rsatdik-ku. Yo'q, ko'rsatmadik. Bulardan ko'rsatdik. Endi bularni o'zgartirish kiritilgan. Qoniga kafel bosilgan, zavodskoy stalishnitsa qo'yilgan. Eshikdan chekadan zavodskoy kromkada qilingan. Oshirma-oshirmalar vakuumda qilingan. 1.100.000 so'mdan pagonni metri. 1.100.000 so'mdan necha metr bu o'zi? Bir qancha chiqadi? 1.20. 1.20. Kichkina joylarga olib ketinglar shunaqada. Mana. Buni ham uzunligi 1.20. Narxi shunaqa. Buni ham metri 1.100.000 so'm. Bunda ham kafel ishlangan, zavodskoy stalishnitsa ishlangan, chekalari zo'r. Zavodskoy kromka bo'lgan. 1.100.000 so'm bu. 1.100.000 so'm. Shundoq turishi 1.100.000 so'm emas, pagonometri 1.100.000 so'm. Ya'ni 20 sm bor ekan. 20 sm qo'shib qo'yiladi. Endi do'stlar, high-techni ko'ramiz. High-techni. Mana sizlarga high-tech. Kattagina oshxona mebeli. Kuxni garnitura high-tech ko'rinishda. Bu yog'ochlari qanaqa? Yog'ochlar zavodskoy stalish, zavodskoy o'ris laminatda bo'lgan. Bossangiz chiqarganda. Ana. Ruchkasiz qilib ishlatgan. Mana uni ham bitta bossangiz tepadagini. Ana. Zo'r. Demak, bos ko'tarilganda. Bosib ishlatilinadi. High-tech deyishadi. High-tech deydi. Endi high-tech degani burchak degan ma'noni bildiradi. Burchak, qirra degani. Qirra degani ekanmi high-tech? Qirrali. Xo'p, endi qarang do'stim. O'ris daraxti qanaqa daraxti bu? Bu o'risda daraxti sasna. Sasna. Endi ichidagilari chi, ichidagilari ushlar ham shunaqa? Yo'q, bularni pastdan ochiladi. Chunki buni pastdan ochilgan sababi mono laminatimizcha og'irroq, sara laminatimiz shunga buni qo'lda ochiladigan qilib qo'yilgan. Stalishnitsasi qanaqa buni? Stalishnitsasi zavodskoy o'ris. Chekasida puxi bor, oldin aytib o'tib ketganimizdek. Puxi bor.
Su shinmaydi. Su shinmaydi. Issiq. Issiqqa chidamli. Qalinligi qalinagancha. Qonlari granit yopishtirilgan. Bu qana bunaqa ochiladigan. Bu yerda musul pakirlar bor. Bu yerlar ham qo'l ochiladi. Sizdan yana nima beriladi? Mana bu yerga moyka beriladi. Moyka beriladi. Nerjevikalik. Tevasiga suv shulka beriladi. Suv berasizlar. Aha. Xo'p. Qonlari granit yopishtirganmiz. Aha. Xo'p, gazi bilan vitichkasini olib bersa qo'yib beramiz. Yoki o'zingiz olib kelib berasizlar. Kelishib. O'zimiz olib kelib beramiz. Mana bu yerda yana qo'shimcha eshiklari bor ekan. Boks ochiladi bu ham. Ha, bu aslida ham bunday qilsa chiqargan. Ham bossa ham ochiladi. Zo'r. 2 marta bossangiz bekilib qolar ekan. Xo'p, do'stim, buni 1 kvadrat kvadrat deyman. Pagonometr necha pul ekan buni? 3,5 million so'mdan bir pagonometrni tayyorlab beramiz. 3,5 million so'mdan. Mana ko'ryapsiz, hozir ko'rsatayotgan oshxona men bilan eng baland narxidagisini ko'ryapsiz hozir shu videoda. Bundan ham aslida qimmatlari bor. Necha pulgacha bor aslida? 5,5 milliongacha bor. Bir pagonometr. 5,5 milliongacha. Bu srednya qimmat ekan-da. Ya'ni eng qimmat emas ekan. Yo'q, o'rtasi. Hozirgi videoyimizdagi eng qimmat, hozirgi videoda ko'rsatayotgan oshxona mebellari ichida eng qimmat, lekin umuman oshxona mebellarini olib qaraganda srednya qimmat, ya'ni o'rtacha qimmat ekan. Eng qimmati 5,5 million so'm. 5,5 million. Endi ular oshxona mebellar boshqacha bo'lsa kerak-da. Ichidan kimdir chiqib xizmat ko'rsatsa kerak. Ovqatdan tayyorlab beradi. Zo'r. Gap yo'q, endi do'stlar qaranglar, videorolik endi mana shu yerda yakunlaymiz endi. Chunki oshxona mebellarini anchasini ko'rsatib qo'ydik. Keyingi ko'rsatuvlarda kerak bo'lsa, shunaqa oshxona mebeli qo'yilgan joyga ham boramiz. Do'stim, qarang, doim ishlaydigan nomeringiz 2 ta, e'tiboringizcha. Doim ishlaydi. 93lik. 842 27 07. 88lik 551 55 51. Xo'p, do'stlar, nomerlar pastdan ishladi. Pastdan ishladi. Biz ham mana shu yerga qo'yib qo'yganmiz shu nomerga. Telefon qiling, gaplashing. Xo'p. Zakaz bering, shunaqa oshxona mebellarini olib keting yoki yasattiring. Ko'rsatuvni esa mana shu yerda yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.